Xo'p, 2026-yilning 15-mart sanasi bilan. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? 2025 yil namozlar bor. Sizlar aytaringlar, 15-mart sanasini videoda olyapmiz. Video haftaning o'rtalarida chiqadi. Agar sal kechikroq chiqsa, bizdan xafa bo'lmayapsizlar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaringiz, birinchilardan bo'lib boraveradi. Birinchi mana shu Damasdan boshlaymiz. Qaysi bozor desalaringiz, bu Qarshi mashina bozor Damasdan qatoridan olyapmiz. Qani ko'ramiz. 2025 deyapti akamiz. Balonni lekin yangisidan qo'yibsiz-da man. Ha? Kraskalari bilan turib. Мягкий sidan. Мягкий, qimmatidan. Краска si qanday buni? Top toza. Yurgan qancha? 4000. 4000 yurgan. Xarajatni nima topsa shu moshinga bergan ekanda aka mana. Shu uyga pul olib bormay faqat moshinga bergan ekanda. Pulni qancha deyapsiz? Buni 90 million deyapmiz, savdosi bor. 90 aytilishi, savdosi bor. Metan qo'yilgan, ha? Metallari bor. Nechi pulga berasizmi? Sotilishini aytib qo'ying. 85 ga bermadik, biror nima qo'shsa beramiz. 85 ga bermabdilar, 80 ga berish niyat bor. Ha. Bo'lmaydimi? 90 deyapmiz, savdosi bor. Savdosi bor, hazillashaman, xafa bo'ladimi? Moshin sizniki. Nomerni aytib qo'ysangiz, 91 91 459 459 12 16. 12 16 ga telefon qilasiz. Mana moshinga lekin bir so'm xarajat qilishni keragi yo'q. Polni shumka deb qo'ying. Polni shumka, mana paroklari ham mahkam ekan. Qani shumka emas. Polni shumka. Ha, mana eshigi ekanda. Eshik, bu eshik. Bu eshigi shumka emas. Mana Buni ochib ko'rmaganmiz. Xotamjon doirasiga o'xshayapti. Yo'q, pol Ha, shumka. mana shumka ekan lekin mana. Bu shumka. Bu. Ha, shunday gap, telefon qilaverasiz. Shunday, shunday. Sog' bo'ling. Bu yerga mana savdo bo'lyapti, labochani. Qancha deyapsizlar bu laboda? Bering baba. Savdo qilyapsizlarmi? Bu odam. Ha, sotilib ketadi mani YouTube'ga chiqmasin. Bu nechi pul deyapsiz buni? Ya hech kim olib qochib ketmaydi, просто narxini bilib ketadi. Siz savdo 84 million, yil nechida? 27. Bo'ldi, savdoni qilaverasizlar. Olib qochib ketmas, просто ko'rib turgan sizlar aka ukalar ko'rsatib ketamiz. Sog' bo'ling. Xo'p, Damaslarni ko'rsatamiz aziz do'stlar. Savdo bo'layotgan joydan ko'rsatamiz. Qizg'anib qoldi, ko'rdilaringiz. Aytamizmi, kerak emasmi? Damas zo'r taxlabsiz lekin ha? Sarka diskalar bilan. Sarkarda diska. Sarkar, ya unday demang. Yeri nechida? Salom alaykum. 25. 2025 Damas, lekin gap hazil yo'q. Hamma narsa taxlab chiroyli qilib qo'yibdi akavani. Metan, chexol, poli, keyin hazillashib shunday video qilamizda. Baloncha ham oxirgi modeli. Bir-birimizga qo'yilmagan balon. Bir-birimizga bo'qrayib ketgan bilan bir naf chiqamiz. Undan ko'ra kulib yurgan yaxshi. Mana 800 yurgan. Puli qancha buni aytaylik? 95 kami bu. 95 aytilish, savdosi bor. Shuncha xarajat qilib, o'zi 96 bilan. Yili nechida bu? 25 12 ming yurgan. 1000 dollar tiqilganda va necha pul berasiz? 95 deyamiz, o'tar qaytarib bor. Sotilishini aytib qo'ying. 93 lar bo'lsa, ha? Nomerni aytib qo'ysangiz, 88lik 315 88lik 315 0 0 0 0 0 0 2 topolmay o'ldim desam. Qoyil lekin. Yo'q, nomer. Ha? Ba'zilar telefoni boyagi o'chib qolyapti, biz nomer berguncha. Chiroyli qilib taxlabsiz. Olgan odam Sekin aytyapman. metani bor ha? Bor. Metan. Mana yo'qdan ham buni oling. Ya zo'r, zo'r. Qollar oxirgi model. Zo'r. Ha, so'ra. Open budjetga ovoz beramiz. Ovoz Bunisini ham Open budjetga ovoz bering. beramiz. Pochinda oching, ha? Berib olaylik. Ha bo'ldi. Yili nechida buni? 25 800 yurgan. Bu 25 ekan, 800 kilometr yurgan, Metancha xohlang qo'yilgan. 800 kilometrlik kilometrga hisoblang, xohlang hisoblamang. Ha, shunday. Qaytarilmagan lekin. Yo'q, 100% garantiya. O'zgarish kiritilmagan Metancha deyman. qo'yilgan. Metan bor ekan. Bitta metan Qolgan qo'yilgan, ha? joyi pachka. Nechi pul deyapsiz buni? 92 ham bor. 92 aytilish, savdosi bor. Shunday bor. Nechi pulga Sal beraverasiz? pal o'tamiz. 1-2 million o'tib berasiz. Qayeriga? Ha. Nomeri o'sha nomer. Shu nomer. Narigisini ham yozing. Ha bo'ldi, yana bitta aytib qo'ying nomerni. Yo'q, u mashinada. Hozir sizni mashinangizni tushirursam, o'sha Shilpovkani tagicha ketaman shu anangacha. 93lik 93lik 904 904 12 12 02. 02. Aka Damas ko'p ekan. Xohlagan bittalari sotib beraveradi. Arzonlardan ham bor ha. Bor. Keyingisi mana dehqonchilikmi yo sizlarniki ham mashina ko'pmi? Dehqondan asl egadan mana akalarimiz mana shunday ham bilinib turibdi, o'tiribdilar. Videoga tushdingiz aka. Qayerda mashina aka bu? Kosonni mashinasi. 24 25. 24. Tex pasportga 24 mi, 25 mi? 24 chiqqan, kuzov 25. Ha, kuzov 25 ekan, tex pasport 24 ekan. Balon yangi ekan. Balonlar kecha qo'yilgan. Pulini qancha deyapsizlar buni? 95 deyapmiz. 95 aytilishi, savdosi bor. 95 deyapmiz hali endi. To'g'rimi? Necha pulga berasiz? Sotishda aytib qo'ysangiz, Sotish bilmasam, hayronmiz. Ayin bir gap 90 ga bo'ladi. yaqinlashib Shixol o'zimdan. bor ekan, polik bor ekan, Ha, xullas ha, metani ham bor ha. Ha, metani Nomer ham. aytib qo'ying, bir gap bo'ladi. 97lik 312 97lik 312 35 85. 35 85 ga telefon qilasizlar, aka kelishtirib berardi, o'ldim ha. Sog' bo'ling, mayli, charchamang. Davom etamiz. Sizdanmi bu? Aytib ketamizmi? Kerak emasmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yili nechida? Yaxshimisiz? 23. 2023 da maniki ko'rsa. 9700 yurgan. 9000 yana yurganmi? 9700. Kimdir ishonar endi, kimdir ishonmas 9000. Ko'rsatib olaversin bemalol. Tekshira olaversin. Zapaskasi ham tushmagan. Ko'rsatib yuboring. Hali metan ham qo'yilmagan ekanda. Benzinga yurgan ekanda. Ha, faqat xarajati chexol polik patolog qilingan. O'zini baloni. Pulini qancha deyapsiz? Buni 73 million so'm biron nima o'tib beraman aka. 70 ta endi yo 65 lik ham beraverasiz. Bermaysiz. 70 lab sotib beraman aka. Nomerni aytib qo'ysangiz 90 90lik 721 721 07 06. 07 06 aziz do'stlar, bitta chexol bilan polik qilingan 9700 yurgan ekan. Qolgan hamma narsasi o'zini joyi turibdi. Bunisi shu pachka. Bunisi 10 ming yurgan 24 ishlab chiqarilgan yili. Aha. Uni 82 million. 82 beraman. Propan 4 ta miyaqga baloncha qo'yilgan. Patolog polik molik qo'yib beradi. Kelishilayotgan joyi bor ekan. Propan qo'yilgan balon bor. Nomerda aytdingiz, ha? Sog' bo'ling. Davom etamiz. Ha. Ha aka, Damas olgan chiqdingizmi? To'g'rimisiz? Ichini tugagan o'zim otayotgan shunday. Bu. Ha bu. Assalomu alaykum. Qanday, alaykum assalom. Qo'lda yaxshimi? Videoga tushyapsiz lekin ertaga so'kib o'tmang. Ya mayli tushirgan uchun rahmat. Xalq ko'radi, el ko'radi. Ha. YouTube'ga chiqaraman. Ha. Mana tushiring mehmonlar. Sizdanmi bu? Zo'rini olib kelibsiz-ku bu bozor, ha? Yillari 15. 2015 Damas. Sarka diskalari bilan, Ha, ishlarni ko'ring, buni ishlarini oling mana shu. paroklari bilan. Kraskasi qanday buni? Toza. Yurgani qancha? 50 ming yurgani. Nechi pul deyapsiz? 60 million. 60 million bor. 60. Joningizga tegdirib yursa 50 ga beraverasiz. Yo'q, 58 da berishim. Ko'p ham joningizga tegmaydi, ha? Yo'q, yo'q, men bilasizki, men joyimga tegmaydi. Nomer berasizmi yo sotaverasizmi? Ay, sotaveramiz. Nomer uchun nomer Ha, aytib qo'ying. Ishlarni qarang. Ishlarni qarang, ishlarni tushiring, ishlarni. Nomer tushdimi, tushmami bilmayman. Ishlarni qarang. Bu arzon aytyaptilar. Bu 60 dedilar. 60 dedim. Nomerda ayting. Nomerda ayting, nomerda. Ha, nomer tushsa o'g'irlangan mashina emas. Yo'q, nomer pomir yo'q. Ayting, ayting. Sotaylik deb ketsin, sotaylik. 91lik. 220 70 00 yo'q. Nomer aytguncha sotaman. Shu kelsa Bilaman, sotishingizni bilaman. Sog' bo'lingizlar. Ha. Sotilsin shu kun. Sotilash. Sotilar nasib bo'lsa. Mashina chiroyli turibdi, qarang qani. Voy aka, bozorga chiqqan qunish o'tgan qo'chqorda emas, sakrab turibdi. Qarang uni. Agal bo'ldi. Bu necha pul deyapsiz aka? Yili nechida? 20. 2020 mana Gurzoydan qidirib yurganlar 60 deyapti aka mana. 50 berasiz, necha pul berasiz buni? Ha, kelishsa beraman. Dehqonchilik sizga to'g'rimi? Dehqonchilik. Qancha yurgandi bu? 105, 110 ming. Zo'rmi motor, korobka? Nomer berasizmi yo shart emasmi? 90lik. 90lik 890 890 96 93. 96 93 ga telefon qilasizlar. 50 ga telefon qilaversin bo'lmasa. Ha, 50 ga telefon qilaverasizlar. Ha, shunday gapda. Bu Damas nechi pul deyapti ekan? Nechi pulga sotildi? Yil nechida? 19. Ha, 2019 yiliga sotilgan joy. Ha. Kilo olib ketaverasiz, mashinalar. Puli borga arzon, puli yo'qqa hamishagidek qimmat. Men arzon sotdim deyapman, bu qimmat oldim deya xuddi shu gapda. 2019 50 million. Meni fikrim normal narx deb o'ylayman. Qancha yurgandi bu? 2 kur. 200. Motor korobkalari zo'r edimi? Sog' bo'ling. Ha, Abbos aka. Salom alaykum. Ha, Abbos aka. Mashinalarni bozorga olib chiqdingizmi yo'q? Bunday bozorga olib chiqdim. Ha.